Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bilan transport boshqarmasi hamkorligida Samarqand shahridan boshqa viloyat markazlariga boruvchi avtoshoq bekatlarida reyd tadbirlari o'tkazildi. Bo'lib o'tgan reyd tadbirlarida transport vositasi haydovchilarining karantin davrida amal qilishi lozim bo'lgan jihatlari, avtomashinalarning maxsus jihozlanganligi, ularning texnik sozligi va barcha talablarga mos kelishi nazoratdan o'tkazildi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati inspektorlari hamda transport boshqarmasi xodimlari tomonidan uzoq masofadagi hududlarga transport xizmati ko'rsatuvchi haydovchilar bilan profilaktik suhbatlar tashkil etildi. Ushbu tadbir davomida viloyatlararo qatnovchi noqonuniy yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi haydovchilarni o'sha belgilangan bekatlarida ular bilan profilaktik suhbatlar o'tkazilib, ushbu suhbatlardan ko'zlangan maqsad ularni o'sha yo'nalishlarda qatnovini qonuniylashtirish, ya'ni litsenziya asosida faoliyat ko'rsatishini ta'minlash. Bugun yurtdoshlarimizning uzog'ini yaqin, og'irini yengil qilish har bir soha xodimlari oldida turgan dolzarb masaladir. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi hamda transport boshqarmasi hamkorligida o'tkazilgan mazkur reyd tadbiri ham haydovchi va yo'lovchilar, qolaversa yo'l ishtirokchilari hushyorligini yanada oshirishga xizmat qiladi. Ushbu reyd tadbirlari viloyatimizning barcha shahar va tumanlarida ham o'tkazilmoqda.